Charlie, so Nankin, Naskin, Ma ki, o, charlies san sochingi bo'yaganingdan keyin boshqa jangchiga aylinasanmi yoki faqatgina bu jang payti bo'ladimi man o'ylaymanki o'sha charlizman ammo jang uchun bu narsani qildim muxlislarga yoqadi menga yoqadi va nega yo'q ekan bilmasang bu soch rangingni ko'ramizmi ko'ramizmiki yo'qmi yo'q bu faqatgina jang uchun bu meni sochlarimga zarar yetkazadi <laughs> Ma men o'ylaymanki faoliyating uchun bu juda ham zo'r -san bu san to'ldirib turadi faoliyatingni bu joyda titul janglar va titul bo'lmagan janglarda farqlari bormi Sen farqni sezasanmi farq yo'q deb o'ylayman maqsad bitta man chempion bo'lmoqchiman va o'zimga ishonmoqchiman g'olib bo'lmoqchiman man qiladigan yagona narsa bu faqatgina shu raqabga keladigan bo'lsak chunki san ko'pchilik jangchilar bilan jang qilding gejipari islam siz anchadan beri bu yerdasiz endi bo'lsa san yosh jangchiga qarshi jang qilmoqchisan ya'ni bu divizionda bu ancha yillar davomida bo'lmaganku san tayyor bo'lishing kerak san motivatsiyaga to'lib bo'lishing kerak bu orzu g'olib bo'lish chempion bo'lishga tayyor bo'lish kerak bu narsani san boshinga tasavvur qilishing kerak o'ziga ishonch va takabburlik orasida nima farq bor armanda qaysi biri bu takabburlik har birimiz bu o'yinni o'zimizcha o'ynaymiz u gapiradigan narsasini gapiradi shunga man bilmayman u yaqinda menda bo'ladi va undan so'rayman ya'ni rostdan ham charli oliverada faqatgina bitta narsa ko'rmoqdasan uslubida deb u shunday deb o'ylaydimi nima deb o'ylaysan <mallimankie> mani, bolgeng, yani man o'ylaymanki har bir raqabim meni boshimga kirmoqchi bo'lgan ya'ni har bir yo'l bilan ammo bilasizmi men ularning ustidan kulaman chunki 14 yildan beri men bu yerdaman va faqatgina buni ustidan kula olaman butu faoliyating davomida shubhani o'chirib qo'yish degan gap sanda manimcha bo'lgan ya'ni odamlar har xil gaplar aytganlar Sen hech narsa qila olmaysan ura olmaysan degan gaplar bo'lgan yosh jangchi bilan bunday jang qilish sanga hayajonga soladimi yoki bu narsa oddiy holatmi bilasizmi bu manga aslini olgada motivatsiya beradi har doim kimdir nimadir deydi agar sanda manda kuchli ruhiyat bo'lsa ya'ni motivatsiya beradigan oldinga borishga davom etasan agar sanda sust bo'lsa bu narsa yomon tugaydi shunga hammasi zo'r va man jangga tayyorman va bu narsa menga juda ham katta motivatsiya beradi va katta maqsadga erishishimga yordam beradi deb o'ylayman shunday teoriya borki jangchi jangdan <imitation> oldin yig'lagani bu yaxshi emas Sen bo'lsa hissiyotlarga berilsang aksincha juda ham zo'r jang qilasan hissiyotlar sen jangingda qanday ahamiyat egaligiga qarab sen o'zingni unikalman deb o'ylaysanmi sanda kuchli ruhiyat bo'lsa bu narsani farqi yo'q to'g'risini aytsam bu narsa menga yoqadi Men yig'laganim men xafa bo'lganimdan emas men baxtli ekanimdan emotsiyalar menga muhim bo'lgan narsalardan biri agar qarasak man qayerda bo'lganman va hozir qayerdaman va qayerdan chiqqanman manda bilasan variantlar bo'lmagan juda ham qiyin bo'lgan sharoitlar bo'lmagan manda hattoki yeyishga hech narsa bo'lmagan hech narsa yo'q edi va endilikda qarang man qayerdaman shunga ha ko'zimni yopsam bu hisyotlarga qaytaman va bu lahzaga qaytaman va shunga man yig'layman chunki man bu narsaga qaytaman Ma man o'tgan trenirovkadan keyin ham yig'ladim nega man yig'ladim chunki biz oldin to'rt besh kishi bo'lib bu yerda kelib yashar edik hozir bo'lsa men bu yerda uy sotib ola olaman va hammasi o'zgardi va bu juda ham zo'r bu menga motivatsiya beradi hissiyotlar va Parvardigor sani qanchalik yuksaltira olishini ko'rish bu menga juda ham zo'r va bu menga juda ham yoqadi bir ikki hafta telefonda gaplashganimizda islom bilanbuday oktyabr jang bo'ladi deding bu hali ham shundaymi ha hech narsa o'zgarmadi Men islom ortidan ketmayapman man kamarni ortidan ketmoqdaman kimda kamar bo'lsa o'sha ortda boraman Conor Blanchet tem o direito de lutar contra John Bolshevique. Você acha é que ele vai lutar contra Conor é é McGregor? Um é é um é um... E por último, obviamente, tem uma especulação que a gente vai acabar tendo uma notícia sobre uma luta envolvendo Conor McGregor. Você acha que por conta disso dele está voltando? A gente vai escutar essa conversa sobre Charles contra Conor McGregor em algum momento? Ele não quer essa luta? Ele sabe que ele não quer essa luta. daxshat tem ekran uchun tarjima qilindi iltimos lak bosing eksklyuziv dublaj uchun va yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar hammalarga pросотр uchun rahmat daxshat